sizga agar bu xomushlarni sotsa, do'stlar, siz bu g'ishlardan baraka topasiz. Chunki uyda termos vazifasini bajaradi, ichida qovoq bo'ladi. Shu sababdan bu xomushlarni sizlarga tavsiya qilmayman. Xomushni sifati zo'r bo'lsa, pishgan g'isht ham xuddi shunday sifatli chiqadi. Assalomu alaykum, hurmatli Umid Rashidov kanali kuzatuvchilari va qurilishda boshlab olib, sifatli yaxshi g'ishtlarni qayerdan olish o'ylayotgan do'stlar uchun bugun sizlarga Jarqo'rg'on tumanidagi g'isht zavodimizni narxini oshirib tanishtirib ketamiz. Afsuski, bu yerda faqatgina pishgan g'isht sotiladi, xom g'isht sotilmaydi. Shuning uchun sifatlisini olaman desangiz, bugun sizlarga narxnavosi va qanday tartibda pishirilyapti, pishgan g'ishtlar holati qanaqa, shular haqida video boshlaymiz. Undan oldin esa bitta layk bosib qo'yish hamda obuna qo'yish esdan chiqmasin. Obuna bo'lganlar bittadan kommentariyada izoh qoldirasizlar. Endi bu zavodimiz xumdonlarni mana ko'rib turibsiz. Ichkarida g'ishtlar pishyapti, bu yog'i yana joylanyapti. Bu yog'i klientlarga mana shu lentalarimiz orqali sindirmasdan sizlarni xonadoningizgacha yetkazib beriladi. Dastavkalari mashina topib beriladi. To'lovlarni o'zingiz qilasiz. Narxlarni hozir video davomida aytib o'tib ketaman. Do'stlar, xom g'isht sotilmasligining sababi bular pishgan g'ishtlarni chiroyli, sifatli, yaxshi, mustahkam bo'lib pishish uchun xom g'ishtning ichiga loyiga ko'mir qo'shishadi. O'sha sababdan sizga agar bu xom g'ishtlarni sotsa, do'stlar, siz bu g'ishtlardan baraka topasiz. Chunki ko'mirda gaz bo'ladi, ertaga devorlardan issiqda gaz chiqishi mumkin. Shu sababdan bu xomushlarni sizlarga tavsiya qilmayman. Siz pishgan g'isht kerak bo'lsa, bolxona poliga g'isht ishgami, uyigami va qanday qurilishlarga bo'lsa, bemalol kelaverasizlar, sifatiga xudo xohlasa javob beriladi. Mana Nurdin akamiz o'zlari mana shu yerdalar, xudo xohlasa sizlarga telefonlarga javob berib, Nurdin akamiz o'zlari xuddi mana shunaqa sifatli, chiroyli g'ishtlarni yuklab jo'natib berish xizmatlari mana shu akamizga buyuradi. Endi mana xumdonimizdan sizlarga ularni pishgan holatini ko'rsatib o'tib ketamiz. Keyin bitta narsa bor o'rtoqlar, kommentariyada har xil izohlar kerak emas, yana havo issiq. Abed soat 1 da video qilyapmiz, ochki to'qib video qilayotganingizga kommentariyada izoh qoldirishyapti. G'ishtlarimizga bitta baho berasiz, mana qanday pishganiga. Ovozlariga mana chinni piyolada xumdonda mana Nurdin aka necha sutka pishadi mana shu xumdonda g'ishtimiz? Har bir kamera 1 sutkada pishadi. 30 mingta g'isht tayyorlab qo'yamiz. 1 sutkada 30 mingta g'isht bo'ladi. Bemalol agarda siz maksimalni bitta uyga 30 mingta g'isht ketadi. 35 ming. Bir joydan olaman desangiz, 3 foton bo'ladi. Kelib to'lovlarni qilasiz, yo bo'lmasa musofir davlatlardan ham aloqa qilsangiz bo'ladi. Pastdagi raqamlarda Telegram, WhatsApp bor. Takassangiz mashina topib beriladi, to'lovlarda esa Rossiyadan telefon qilsangiz bo'ladi. Narxlariga keladigan bo'lsak, bu g'ishtlarimiz, pishgan g'ishtlarimiz bir donasi xuddi mana shunaqa pishgan g'isht 25 santimetr, mana 25 santimetr, bunaqasiga 12,5 va bunaqasi 6,5. Narxi 950, mana shu yerda o'zidan ortib mashinaga berish. Dastavka xizmatini yana rivojlantiramiz. Ko'p ishlarimizni qiynalib qolyapmiz, dastavkasiz bo'lmaydi. Dastavka xizmatini to'lovni o'zimiz qilamiz, texnikalar qulay narxda to'lov beriladi. Endi bu ishlarimiz qanday holatda tayyor bo'ladi desangiz, hozir o'zim narigi navesda xom g'isht tayyorlash jarayonini va to'proqlarini ko'rsatib ketaman. Yo'llarni o'tkazamiz. Uyingizda baquvvat bo'lish uchun, ko'p yillar xizmat qilish uchun albatta birinchi navbatda fundament bo'lsa, ikkinchi navbatda devorlar hisoblanadi. Endi har bir qilinayotgan ishlar o'zi qurilishimizga ko'mak vazifasini bajarsa, baribir bu devorlarimiz baquvvat degan xuddi mana shu uyingizda ko'p yillar xizmatlashi va sizdan keyingi avlodlarga ham sifatli darajada yetib borishga xizmat qiladi. Shu uchun sifatli g'ishtlarni olishda ham adashmaysiz. Bu g'ishtlarni biz ko'p yillar bilasizlarki, ustachilik bilan shug'ullanganimiz uchun molxona poliga g'isht terishga, tandir o'choqlarga 3 yil mobaynida mana shu zavoddan ishlatganmiz. Qumqo'rg'on, Termiz, Angor, Jarqo'rg'on,
yog'i to shurchiga qadar bo'lgan masofada mana shu yerdan kelib ishlatgan. Xudo mana shu ko'rayotgan qo'lyangizda xomushlarimiz quritilgandan keyin mana shu xumdonlarga jo'natiladi. Endi o'rtoqlar mana g'ishni ham sifatiga e'tibor berasizlar. Xomush bo'lganda ham sifati a'lo darajada. Xomushni sifati zo'r bo'lsa, pishgan g'isht ham xuddi shunday sifatli chiqadi. Burchaklariga e'tibor berasiz. Mana shu g'ishtimiz shunday holatdan keyin bir sutkada xumdonni ichida mana bunday pishgan g'isht holatiga keladi. Sizning qo'lingizga yetib borguncha ham bu yerda juda ko'plab mana shu ishlovlardan o'tadi. Ya'ni buni xarajat yuklovchi bor, g'isht uruvchi bor, taxlovchi bor, ko'mir bor, yana qo'shimcha xarajat, svet, gaz, soliq, shularni kelib chiqqan holatda bir donasi 950 so'm etib belgilangan. Kimdir aytishi mumkin, umumjon narxlar qimmat emasmi? Endi hozir Surxondaryo bo'yicha agar o'zingiz qurilish qilayotgan bo'lsangiz, zavodlarni bitta surishtirib ko'rsangiz, menimcha maksimal narx 950 so'm. Endi hozir bu mana bu g'ishlarimizda o'rtasida teshik variantlari ham bor, ularni ham ko'rsatamiz. Agar ulardan ham kerak bo'lsa, aloqa chiqasizlar. Mana o'rtoqlar, sizlarga aytmoqchi bo'lgan g'ishlarimiz hozirda bular sinov muddatida bo'lyapti. Hozir 2 ta teshik qoldirilgan. Xudo xolasa agar effekt yaxshi bo'lsa 4 ta ham qilinadi. Sinov jarayonida Nurdan aka bu nima vazifa bajarar ekan? Bu qurilishda bir asosiysi ushlash nimalariga zo'r bo'ladi. Keyin bu uyda termos vazifasini bajaradi, ichida qovoq bo'ladi. Shuning uchun mustahkamlik oshadi. Keyin ham o'rtasida teshik bo'lgandan keyin menimcha mana shu atrofi o'rtalari bilan pishishini ham yaxshi qiladi. Pishishlariga juda mustahkam bo'ladi. Ichigacha pishadi-da bu. Shunday bo'ladi. Ular lekin pishgan ishlari sotiladi, xomushlari sotilmaydi. Xomush sotilmaydi. Chunki tarkibda aytganimizdek ko'mir mahsuloti bor. O'rtoqlar, agar siz kelaman desangiz, Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumanida joylashgan zavodimiz, mo'ljalimiz esa orqamizda sement zavodi bor. Sement zavodi bilan qarama-qarshi topib kelishda umuman qiynalmaysizlar. Agarda manzilga tushmasangiz, pastdagi raqamlarga aloqa qilsangiz, Nurdin akamiz o'zlari sizlarga aloqa chiqib, qanday kelishingizni tushuntiradi. Hammaga rahmat, videomiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin va keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.